Biz o'zimiz yashab turgan Navoiy viloyati Karmana tumani Katta masjid mahalla fuqarolar yig'ini raisi Kamol Jo'rayev va uning kotibasi Jamila Turdiyevalarning fuqarolarga nisbatan noqonuniy harakatlari, tamagirliklari va haqoratlaridan norozi bo'lib, respublika yuqori turuvchi idoralariga hamda prezident virtual qabulxonasiga shu yilning may oyidan buyon 20 ga yaqin murojaatlar yo'llab keldik. Biroq bizning shikoyatlarimiz bosti-bosti qilib kelinib, rais va kotiba tomonidan dastlab jahl ustida yozuvdik deb tilxat yozib berlaring degan bosimga uchradik. Ularni gaplariga ulamaganligimiz bo'yiz. Chunki o'tgan yillarda xuddi shunaqangi holatlarda bular shu yo'l bilan bosti-bosti qilishgandi shikoyatlarni. Uyimizgacha bostirib borib, oila a'zolarimizga qarshi gijgijlab, aholi o'rtasida o'ziga tegishli odamlarni yig'ib, haqoratlatib, shikoyatimizni qaytarib olishga majbur qilishdi. Oramizdan 5 nafar ayollar bosimlarga chiday olmay, oilasida tinchlik yo'qolib, ortga qaytdi. Ammo biz 6 nafar ayollar qonuniy huquqlarimizni talab qilishda uzluksiz davom etdik. Rais va kotiba esa viloyat mahalla jamg'armasi raisi o'rinbosari Erkin Navro'zov bilan uyma-uy yurib bosim o'tkazishda davom etayotir. Orada Jamila Turdiyeva viloyat mahalla jamg'armasida haydovchi bo'lib ishlovchi ukasi Botir Turdiyevga Sanobar Nishonova ismli ayolga nisbatan kuch ishlatib zo'ravonlik yo'li bilan ko'psa ham qildirdi. Bu ham naf bermagach mahallada sazoyi qildirishgacha bordi. Shu kuniyoq bu ayol uyiga borib dori ichib joniga qasd qilishgacha yetdi. Turmush o'rtog'i hayotini saqlab qolgan. 60 yoshli Rano Bozorovaning uyiga borib o'tkazilgan bosim ortidan qon bosimi oshib yotib qolgan. Rais tomonidan ishdan bo'shatilib yuborilgan sobiq maslahat Aziza Obloquluvani esa oilasini buzishgacha olib borishdi. Xullas biz viloyat xalq qabulxonasiga ham 2 marotaba huquqiy ko'mak so'rab bordik. 2 oydan beri rahbarimiz Toshkentda, ammo o'rinbosarlari Isroil aka borlar deya shu insonga uchratishdi. Biroq bu inson ham bizni himoyalashni istamadi. Viloyat prokuraturasi, Karmana tuman prokuraturasi, Karmana tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari haqoratlangan, huquqlarimiz toptalgan biz fuqarolarning vajlarimizni tasdiqlovchi dalillarimizni olishdan bosh tortdi. Qaytanga bizga noma'lum sababga ko'ra bizning ustimizdan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 40-moddasi bilan tuhmat qilyapsizlar degan vaj bilan javobgarlikka tortishib, og'zaki tartibda sudga chaqirishayotir. 8-avgust kuni tuman ichki ishlar bo'limida qo'limizga bo'sh blanka qog'oz berilib, sud bayonnomasi bilan tanishdim deb imzo qo'yib beringlar dedi. Men esa barcha vajlarimiz qonuniy tartibda o'rganilmas ekan, imzo qo'ymayman deb turib oldim. Boshqalar esa imzo qo'yib berishgan. Chunki ularning orasida oliy ma'lumotli birgina men edim. Qolganlarning huquqiy savodxonligi yetarli bo'lmaganligidan foydalanib, alohida olib borib tergov qilishdi. Meni esa 6-avgust kuni tungi soat 24:00 gacha nogiron holimda tuman prokuraturasida ushlab turishdi. Bu prezidentga murojaat qiluvchi fuqarolarga berilayotgan yangicha jazo usuli bo'lsa kerak nazarimda. Viloyatimizda hamon eskicha tizimda ishlashdan voz kechmayotganidan norozimiz. Mahallamiz aholisini 3 oydan beri tinchi yo'qoldi. Fuqarolarimiz 2 guruhga bo'linib qoldi hattoki. Shunga qaramay rais bilan kotibani o'z o'rnida saqlab qolish maqsadida mutasaddilar zo'ravonlikdan va qonunbuzarlikdan to'xtashmayotir. Prezidentimizning xalqimiz tinchligi, farovonligi yo'lida qilayotgan sa'y-harakatlarini yo'qqa chiqarish bu holatlar o'z-o'zidan. Men mustaqil jurnalist sifatida ushbu holatlarga bundan ortiq baho bera olmayman. Butun boshli viloyat mutasaddilari nega raisning qonunbuzarligi, fuqarolarning huquqlarini toptashiyu, kotibaning tamagirliklarini yashirishga va qo'llab-quvvatlashga urinishmoqda bilmadim. Kotibaku mutlaqo mahallamiz fuqarosi ham emas. Biz adolatni amaldagi qonun ustuvorligini qayerdan izlaylik? Viloyatimizda qonunbuzarliklar avjiga chiqqan kutoza. Respublika mutasaddilaridan huquqiy ko'makni yana qancha kutaylik?